buxoro davlat tibbiyot instituti xalq tibbiyoti kasb kasalliklari fizioterapiya jismoniy madaniyat va sport vrach nazorati va davolovchi jismoniy tarbiya kafedrasi mavzu bemorlarni davolash profilaktika va sog'lig'ini qayta tiklashda fizioterapiya va davolash jismoniy tarbiyasini qo'llash reabilitatsiya so'zi lotincha so'zdan olingan bo'lib yo'qotgan sog'lig'ini qayta tiklash degan ma'noni bildiradi kasallik tufayli mehnat qobiliyatini sog'lig'ini psixik holatini yo'qotgan bemorlarni sog'lig'ini to'liq tiklash uchun tashkiliy ishlar olib borilishi kerak reabilitatsiya turlari tibbiy fizik psixologik sotsial iqtisodiy kasbiy tibbiy reabilitatsiya kompleks davolash usullari bilan bemor salomatligini tiklab aktiv hayotga qaytarish bu usul bilan kasallikni oldini olish dorilar berish kasalxonaga yotqizish metabolik jarayonlarni korreksiya qilishga bog'liq bo'ladi mehnatga qaytgandan keyin ham dispanser nazoratida bo'lish sistematik davolanish lozim fizik reabilitatsiya bemorni mehnat qobiliyatini tiklash faollashtirish davolovchi gimnastikalar tavsiya etish yurish normasini o'rgatish ish joyida fizik zo'riqishlarni chegaralash kabilarni o'rgatadi psixologik reabilitatsiyada kasallik tufayli bemorda psixologik o'zgarishlar kuzatiladi bu o'zgarishlarni korreksiya qilib psixologik adaptatsiyani tashkil etish kerak bemorni tinchlantirish yaxshi bo'lib ketishiga ishontirish bu kasallik bilan hali ko'p bi yashash mumkinligiga ge ishontirish kerak bemor bilan yumshoq muomalada bo'lish kerak sotsial iqtisodiy reabilitatsiya bemorning jamiyatdagi o'rni kollektivdagi odamlar bilan munosabati oilasidagi ahvol nafaqa bilan ta'minlanganligi oilasidagi yetishmovchiliklarga bog'liq bo'ladi kasbiy reabilitatsiyada bemorlarni yengilroq ishga o'tkazish ish bilan ta'minlash bir kasbga o'rgatish kiradi reabilitatsiya fazalari birinchi statsionar fazasi o'rtacha sakkiz o'n bir kun ikkinchi sanatoriya fazasi o'rtacha yigirma to'rt kun uchinchi quvvatlovchi faza butun hayot davomida davolash jismoniy tarbiyasi bemor sog'lig'i va ish qobiliyatini tiklash patologik jarayon asorati va oqibatlarini oldini olish maqsadida jismoniy tarbiya vositalari qo'llaniladigan davo usulidir davolovchi jismoniy tarbiya ta'sirining obyekti turli xususiyatga ega bo'lgan organizmli insondir shunga qarab davolovchi jismoniy tarbiyaning usullari shakllari vositalari har xil qo'llaniladi davolovchi jismoniy tarbiya tabiiy biologik usul bunda mushaklar harakati bilan organizm tonusi oshiriladi davolovchi jismoniy tarbiya no p davo usuli neyrogumoral ta'sirlovchilar butun organizmga ta'sir etadi davolovchi jismoniy tarbiya patogenetik davo usuli davriy qo'llanilganda organizm reaktivligini oshiradi davolovchi jismoniy tarbiya faol funksional davo usuli ortib boruvchi fizik zo'riqishlar davolovchi jismoniy tarbiya quvvatlovchi davo usuli tabiiy reabilitatsiyaning oxirgi taplarida olib boriladi davolovchi jismoniy tarbiyaning tiklovchi davo usuli dori darmon va fizioterapevtik usullar bilan birga olib borish mumkin davolovchi jismoniy tarbiyada trenirovka ikki xil bo'ladi birinchi umumiy bemor organizmi rivojlanishi quvvatlanishi sog'lomlashishi uchun bajariladi ikkinchi maxsus kasallik yoki travma tufayli buzilgan a'zo funksiyasi tiklanishi uchun bajariladi fizik mashqlarning ta'sir mexanizmi birinchi tonus oshiruvchi ya'ni stimullovchi ikkinchi trufik ya'ni kompensator va uchinchi me'yorlovchi birinchisi organizm kasallangan vaqtda patologik jarayon va gipokineziya tufayli noqulay sharoitga tushib qoladi fizik mashqlar mator vestiral reflekslarni kuchaytiradi retseptorlarning afferent impulsatsiyasi kuchayishi miya neyronlarida hujayra metabolizmini oshiradi bu esa o'z navbatida mushaklar va ichki a'zolar tovnusini oshiradi miokard oziqlanishi yaxshilanib qisqarish qobiliyati oshadi qo'shimcha kapillyarlar ishga tushadi fizik mashqlar ta'sirida organizm ekstremal holatlar gipoksiya radiatsiya sovuq va issiq urishi toksik moddalar ta'siriga chidamli bo'ladi organizmning kasallikka qarshiligi oshadi fizik mashqlar turli organ va sistemalarga tanlab ta'sir ko'rsatadi masalan nafas mashqlari bo'g'imlarga mashq bemorning ruhiy holati o'zgaradi o'z öz kuchiga va kasallik tuzalishiga ishonadi ikkinchisi tayanch harakat sistemasi retseptorlaridan markaziy nerv sistemasiga ta'sir beradi bosh miya po'stlog'i va gipotalamus trofik funksiyani bajaradi mushaklardagi simpatik nervlardan markaziy nerv sistemasiga ta'sir berib yana barcha a'zolar ishi yaxshilanishiga olib keladi fizik mashqlar a'zo regeneratsiyasi yoki kompensator gipertrofiyaga ge olib keladi masalan travmatik jarohatlangan oyoq mushaklarida lipidlar va uglevodlar parchalanishi hisobiga rnk oqsil sintezi kuchayadi osteoxondrozda fizik mashqlar ta'sirida qon va limfa aylanishi kuchayadi harakat ortadi kompensator harakatlar beradi masalan o'ng qo'l zararlanganda chap qo'l uning vazifasini bajaradi uchinchisi davolovchi jismoniy tarbiya patologik jarayonni yo'qotishda qo'llaniladigan eng tabiiy usul hisoblanadi a'zolar funksiyasi me'yorlashadi masalan o'pka kasalliklarida nafas mashqlari tufayli bronxlar drenaji ortib balg'am tez ko'chadi meteorizmda ichaklar peristaltikasi yaxshilanadi funksiyasi me'yorlashadi davolovchi jismoniy tarbiyaga ko'rsatma va qarshi ko'rsatmalar ko'rsatmalar birinchi kasallik va uning asoratlari tufayli a'zo funksiyasining yo'qolishi pasayishi va buzilishi ikkinchi bemor ahvolining yaxshilanishi og'riq xurujlari chastotasi va intensivligi kamayishi uchinchi klinik holatning yaxshilanishi qarshi ko'rsatmalar birinchi og'ir ruhiy buzilishlar ikkinchi kasallikning o'tkir davri yoki tez rivojlanib ketishi uchinchi yurak qon tomir yetishmovchiligi o'sib borishi to'rtinchi sinusli taxikardiya yuztadan ortiq va bradikardiya, yurak urishlari 50 tadan kam Paroksizmal yoki troq aritmiyaning tez tez xuruji oltinchi ekstrasistaliyalar birga undan ko'p yettinchi ekgning manfiy dinamikasi koronar qon aylanish yomonligi sakkizinchi adroventrikulyar blokadaning 2-3 darajalari gipertenziya arterial bo'sim 220 yuz 120 bir yuz yigirma millimetr smop ustunidan yuqori gipotenziya arterial bo'sim to'qsonga ellik millimetr smop ustunidan past o'n birinchi gipertonik va gipotonik krizlar 12 ikkinchi qon ketish va tromboeb xavfi o'n uchinchi animiya eritratitlar soni ikki yarim uch milliondan kamligi o'n to'rtinchi chtning yuqori bo'lishi o'n beshinchi yaqqol leykositoz djt vositalari fizik mashqlar tabiiy faktorlar fizik mashqlar uch xil bo'ladi gimnastik sportiv o'yinlar tabiiy faktorlar bu quyosh havo suv aerob nагрузka bu uzoq vaqt baland bo'lmagan tempda zo'riqish berish hozirgi vaqtda bu hammaga yaxshi ma'lum yugurish va yurish chang'i suvda suzish velosipedda yurish va boshqalar ritmik gimnastika va raqs terapiya keng tarqalgan harakatchan o'yinlar ham aerob effektga ega aerob zo'riqish pauzasiz 5-6 minutdan bir necha soatgacha davom ettiriladi bu muddat ichida organizmda kislorodga bo'lgan ehtiyoj oshadi buning natijasida yurak qon tomir nafas olish va mushaklar sistemasining faoliyati yaxshilanadi jismoniy trenirovka prinsiplari birinchi takrorlilik prinsipi to'qimalar o'zgarishini o'rganishga asoslangan jismoniy harakatlarni organizmning funksional holatiga ko'ra sistematik bajarish tavsiya etiladi ikkinchi ketma ketlik prinsipi bunda individning funksional holatiga ko'ra bajariladigan zo'riqishlar o'zgartirib turiladi bunda zo'riqishlarni oshirish stabilizatsiya va kamaytirish mumkin 3-chi individuallik prinsipi bajaruvchining imkoniyatiga qarab ayollarda jismoniy trenirovka xususiyatlari kichik hajmli jismoniy zo'riqishlar beriladi tana og'irligi korreksiyasi uchun kuchli mashqlar berilishi mumkin chanoq tubi holatiga ko'ra qorin bo'shlig'idagi bo'simni oshishi kichik chanoq organlarining tushishi bilan kuzatilishi mumkin menstrual siklning turli fazalari fizioterapiya fani lotincha fuzis tabiat so'zidan olingan bo'lib tabiiy shifobaxsh faktorlar havo quyosh nuri mineral suvlar davolovchi balchiqlar va boshqalar vositasida inson salomatligini mustahkamlash va qayta tiklashni o'rgatadi fizik omillarning organizmga ta'sir mexanizmi juda murakkab va yetarlicha o'rganilmagan organizm fizik omillar energiyasini yutib turli bosqichlarda o'zgarishlarga olib keladi ion muvozanati o'zgaradi hujayra membranasi o'tkazuvchanligi mikrotsirkulyatsiya oksidlanish qaytarilish jarayonlari tezligi o'zgarib biologik aktiv moddalar hosil bo'ladi birlamchi reflektor reaksiyalar rivojlanadi qon oqimi tezlashadi endokrin bezlar faoliyati faollashadi adaptiv reaksiyalar hosil bo'ladi teri va shilliq qavatlar orqali ta'sir qilib fizik omillar energiyani turli a'zo va to'qimalarga tarqatadi fizik omillar ta'siri muolaja bilan kifoyalanmay undan keyin -ki ta'sirdan keyingi faza kelib chiqadi organizmda yana funksional o'zgarishlar kelib chiqadi davolash kursi davomida bu o'zgarishlar takrorlanishi organizm fiziologik sistemasini mustahkamlaydi oxirgi yillarda fizik omillarning imuntmullovchi va immun modullovchi ta'sirlari o'rganilgan fizioterapevtik muolajalar buyurilganda kasallikning bosqichi e'tiborga olinishi kerak kasallikning o'tkir kechish davrida fizio terapevtik muolajalar organizm himoya funksiyasini oshirish allergik reaksiyalarning oldini olish og'riqsizlantirish yallig'lanishga qarshi va souriluvchi ta'sir qilishi kerak kasallikning cho'ziluvchan kechishida qoldiq patologik holatlar yo'qotilishi buzilgan funksiyalar qayta tiklanishi va uzoq muddatga buyurilishi kerak surunkali kasalliklarda fizioterapiya reabilitatsion xarakterga ega bo'ladi bunda kompleks va etapli davolash kerak fizioterapevtik muolajalarning organizmga ta'siri sedativ spazmolitik, og'riqsizlantirish yallig'lanishga qarshi moddalar almashinuvini yaxshilash regeneratsiyani kuchaytirish fizioterapevtik muolajalarni qo'llashga qarshi ko'rsatmalar fizioterapevtik muolajalar quyidagi hollarda qo'llanilmaydi bemor umumiy ahvoli og'ir bo'lganda o'tkir yallig'lanish kasalliklarida tana harorati yuqori ko'tarilganda kaxiksiyada qon aylanish yetishmovchiligi buyrak funksiyasi yetishmovchiligi qon kasalliklari aktiv tuberkulez yomon sifatli o'smalar ichki a'zolar amiloidoza fizioterapevtik muolajalarga quyidagilar kiradi elektr bilan davolash doimiy tok galvonizatsiya dori elektroforezi past chastotali impuls toklar elektro uyqu elektrodiagnostika elektrostimulyatsiya diadinamo terapiya o'rta chastotali impuls toklari yuqori chastotali o'zgaruvchan toklar darsanvalizatsiya

fonofarez issiqlik bilan davolash balchiq parafin ozokirit naftalan qum suv bilan davolash vannalar mineral suvlar ichish hammom dushlar Klimatoterapiya. quyoshda toza havoda yurish cho'milish sayr qilish toza havoda uxlash